Anamning tili. Ana tilim, ay, anam bergen til. Men seni anamdek azizlayman. Seni anlasam, anamning o'tliq xitobini anlagandek bo'laman. Seni so'zlasam, shu xitobga javob sadoyimni yangratgandek bo'laman. Anam tunji qitim, balam, bag'rim deganida sen bilan dang mushu Uyg'ur tili bilan so'zlagan. Men bu tunji qitim anam deganda sen mushu tavarruk til bilan so'zlagan. Ana tilim, sening har bir tovushingda anamning yaqinlik tiniqlari bor. Sening har bir urg'ingda anamning nafsi hissiyotining urg'ishlari bor. Sening har bir yangrishingda anamning g'ururi bor, iftixori bor. Men sen orqali onamning kechmishlarini uqqan. Sen orqali ajdodlarning kimligini uqqan. Sen orqali ona vatanning nimaligini uqqan. Shundoq. Sen orqali mening uqqan bilganlarim jiq. Nihoyatda jiq. Sen orqali Orxun vodisidagi mangu toshlarning sirini uqdim. Ajdodlarimning gullanish, xaroblashish tarixi ko'z oldimda ayon bo'ldi. Uningdagi g'oliblikqa bo'lgan madhiya yuragimni qaqshatdi. Sen orqali O'g'iz nomini, mashhur qahramonlik dastonini o'qidim. O'g'iz Xaqonning "Otlan!" deb nar tortishlari yuragimni larzaga soldi. Jang tulparlarining toshqi tekkan to'yoqlardan chachirgan uchqun ko'zimni chaqnatdi. Sen orqali oltin yoruqning nimaligini uqdim. Beshi bog'liqlik tilshunosimizning tabg'ash tilidan o'rgan budda hikoyalari meni go'zal afsona dunyosiga boshlab bordi. Bugungi Ediqut xarobasiga qarab, o'tmishdagi ajoyib bir saltanatni ko'z oldimga keltirdim. Sen orqali Chiki teginning hikoyasimi, Choshtoni Ilikbekning hikoyasimi qalb sahifamga naqshladi. Men ularni onam aytib bergan cho'chaklardek so'q ishtiyoq bilan angladim. Sen orqali Maytir Simitdin qadimgi bir dramani ko'rish vaqtiga muyassar bo'ldi. Maytirdan Masihgacha, Masihdan Imom Mahdi oxir zamonigacha bo'lgan bog'lanish meni cho'nqur o'yga soldi. Sen orqali 12 muqomni angladim. Sen orqali 12 muqomni to'g'ladim. Kuy, muqom dengizga hikmat guharlari sen orqali, faqat sen orqali o'z qimmatini, karomatini namoyon qildi. Shundoq ana tilim farosatlik, batur, emgakchan millatimning tili. Sen menga nurg'un narsalarni bildirding. Sen menga nurg'un hikmatlarni singdirding. Sensiz men mavjudiyatimni tasavvur qila olmayman. Sensiz men madaniyatimni tasavvur qila olmayman. Ey, ana tilim, anallarim so'zlagan til. Otalarim so'zlagan til. Qon qarindoshlarim so'zlagan til. Sen balalarimning tili. Sen hammamizning tili. Hammamizning tili sen bilan, faqat sen bilan chiqqan.
Adamның qaran qizim deganlardan men xuddi tarafni farq etadigan kompasga erishdim. Anamның o'ylan qizim deganlardan men xuddi qorong'ulikni yo'ritadigan mash'alga erishdim. Cananımның beqin canım deyishlardan men go'yo chanqigan yurakni sug'uradigan buloqqa erishdim. Balamның mana dada deyishlardan men go'yo meni ko'kka o'riltadigan qanotga erishdim. Her cümlende bir hikmet, her cümlende zor kıymet, her cümlenki bir sanat, her cümlenki bir rıhmet. Şundak, sen men üçün kuvvet, sen men üçün kudret, sen men üçün söylet, sen men üçün dövlet. Uyg'urimning o'zgachiligi dunyoda sen bilan namoyon bo'lib turdi. Sen go'yo insoniyat til dengiziga quyilib turgan bir daryo. İnsaniyat dengizining shovqinlarida sening pichirlashlaring va ona tilim. Jahon gulistonida tumanning qushi navo qiladi. Senmi uningda o'zgacha sayrayotgan bir qush. Senin sayrışından başkalarının soğuk bahri alır. İnsaniyet simfonisi bütün insanın iştirak kılışı bilen mükemmellikki erişken. Onun da seninle özgece yanraydigan köyün var. Ana tilim, sen bir gül. Her xil tilni, her xil gülge o'xshatqanga o'xshash. Men mi seni bir gülge o'xshadim? Gülzar bir xil gül bilan rangdarlikka ega bo'lolmaydi. Jahon gulzarining rangdarligida seningmi bir ulush jildam bor. Ana tilim, anam bergen til. Men seni anam qadrligandek qadrlayman. Anamni qadrligandek qadrlayman. Anamni qadrliginim, analarni qadrliginim. Hamma insonning onalarini qadrliginim. Aşı analarni ulug'layotganimmi? Mening tilim, mening mushu ona tilim, Uyg'ur tilim.